Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Umid Uz Kazino kanali. Sweet Bonanza Main'dan 1000 koeffitsiyentdan yuqori bo'lgan chiqqan zanosimizni qo'yib boraman. Mana shu joyda men ushlagan Sweet Bonanza Main'dan 800 rubllik stavka. Hurmatli obunachilar, kanalimizda konkurs davom etmoqda. Konkurs shartlari YouTube описание mizda turibdi. Har bitta подписка, like bosilgan YouTube kanalimizga bitta obunachisiga, kim bo'lishidan qat'iy nazar, подписка, like bosgan bo'lsa kanalimizga skrinshot qilasiz va YouTube kanalimiz описание sida Telegram kanalimiz turibdi. Telegram kanalimizdagi adminga jo'natsangiz, kartangizga to'g'ridan to'g'ri bitta bosgan like va подписка uchun 30 ming so'mdan kartangizga tashlab beramiz. Sizlar bilan Umid Uz Kazino kanali bo'ldi. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, like, подписка bosish esdan chiqmasin.